Oyijon, yana chegirmami? O'zi bizga foyda qoladimi? Ha, chegirma, kelin poshshi. Mijozlarimiz duo qilishadi bizani. Bizga duo kerak. Bejizga maqol etilmagan. Oltin olma, duo ol, duo oltin emasmi, kelin poshshi? Voy, xo'p bo'ladi, oyijon. Sizlar uchun yana chegirma qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narx va razmerlarni aytib o'tamiz. Yumshoqqina, mayingina trikotaj ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerida 42, 46, narxlari 600 ming so'm. Matosi yumshoqqina trikotaj двойка miz juda ham qulay kiyishlarga. Razmerlari turk razmerida 38, 40, 42, 44 gacha, narxi 600 ming so'm. Razmerlari 46, 54, narxi 600 ming so'm. Trikotaj ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz 42, 44, скидка narxlari 600 ming. Razmerlari 44 va 46, narxi 600 ming so'm. Trikotaj ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerida 42, 48, 56, chegirma narxlari 600 ming. Yoqali trikotaj ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 52, 54, chegirma narxlari 600 ming. Ko'hlikini hojonamga bir dona 54 razmer qoldi. Narxi 600 ming so'm. 48 va 56, narxi 600 ming so'm. Trikotaj ko'ylagimiz to'ybob, razmeri 44 qoldi, narxi 840 ming so'm. Двоечка miz модный, стильный, ko'rishinglar mumkin. Trikotaj matosidan, ayni mavsumiy двойка lardan, ustida shunaqa кардиганчик, o'zini lyureks o'tgan, vaqtida 1,5 million sotilgan, hozir teng narxi скидка da 960 ming so'm. Atagi go'zal двойка miz, yubkalar juda ham chiroyli. Razmerlari turk razmerida 42, 44, 46, 48, narxi 960 ming so'm. Ko'chada yomg'ir yog'yapti, chiqa olmayman deb bahona qilib o'tirmang. Bizga onlayn buyurtma berishingiz mumkin. Доставка xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.